Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 20-oktyabr 2022-yil Toshkentdan Primoy Moskvaga mana reysimiz yo'lga chiqdi. Aziz vatandoshlar, avtobus sastanalari mana shofyor akamiz o'zbek. Assalomu alaykum hammalaringga. O'tira olinglar aka-ukalar. 20-oktyabr 2022-yil Moskvadan Toshkentdan Primoy Moskvaga avtobus sastanalari yoqdimi sizlarga? Zo'r. Yaxshimi? Yaxshi. Zaryadchilar ishlayaptimi? Ishlayapti. Bormi, hammasi zo'rmi? Hech qanaqa davlat ishchilariga, shofyorlarimizga hech qanaqa jalbalaring yo'qmi, aka? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Turib olsin. Taramga shunday nomini berib yuborasiz. Bunday ro'yxat.